Dostlar körülerçi Farg'onada aşı narim tekis aldı da. Qoracentra turibdi. Ko'pchilik Qoracentra so'raydi. Navorod bo'lgan, tayyor mashina. Xullas, meni ishga gazi ham bormaydi buni. Benzinni yurgansin. 2021. 25 ming yurgan. 2021 25 ming yurgan. Amerikanga farasi $250 turadi shu fara ham. Yonida sariq o'ziga chiroyli yarashib turadi. 3-chi paysa zavodskoy diskasi. 4 yumshoq balon qo'yilgan. Labo abagrev. Tanirovga ruxsati bormi buni? Gayigacha. Shumga o'yganagini. Polni shumga mashina. To'rali eshigi shumga. Xo'p, ashi holati yaxshi, padonlar chiroyli turibman. Zavodskoy holat turibdi, shilingan joyi yo'q. Sizga abagrev yo'qmi aka? Labo abagrev bor xolos. Tushunarli. Lelonni kovri tashlangan, chexol zavodskoy bar. Avtomat korobka uy sistema o'zgartirilgan. Bu planshet ishlaydimi? Bu planshet ishlaydimi? Ayra bak. Yangi tablodan $160 qo'yilgan ekan, gapot. Agash. Xullas, mashinada shilingan sarapina bo'lgan joyi yo'q, tana holat turibdi. Xo'p, orqa shukasi yaxshi holat. Savoch o'lar chiroyli turibdi. Bu aka mashina 20 ni boshimi, 21 mi? 21 ni boshida chiqqan, abagrev sinyasi yo'q. Xo'p. Optra farasi, mazgi. Chiqadi. Xo'p, Amerikangan ko'rdik, Optra farasi bor, Chevrolet brand avtomashinamiz. Benzinni yurgan. Zapaskalari uni. Bu aka afarlangan bo'ladi mashinamiz. Aka, hozir buni mabodo kelishib olsak, Capital Bank desa bo'ladi. Bo'lavera. Ne shu pul bor Capital Bankga berasiz? Xo'p. Eng kamini ayting, shu 8 ming pul chiqar ekan menga. Sen 8 ming. Mashinani tan narxi. Tan narxi. Nechi bo'lishi kerak? 88 million. 6000 pul bo'lsa bo'ladi. 6000 pul bo'lsa afarmlangan bo'ladi. Nomer tex pasport olib berasiz. Hamma bo'ladi. 5000 6000 pul bo'lsa chiqaverar ekan. 6000 puli bilan yuraveradi. 6000 dollar puli bor insonga 1000 yuraverasiz. Hala safar mıydı? Hala safar mıydı? Xo, bu 5 motoru, hidravlik, ABS sistemi. Kondisioner. Dostlar, bulutlar geçiyor şimdi. Şoplar geçiyor, hoşlanmış. Tanık halata durup da. Xo, 2021, 25 bin yürüyen toza, Amerikanki optura tuttuğum şabalonu var, pultu yok. Pultu yok. Pülü ne için? 15 yarım bin şu an. 15 yarım bin kelişemiz. Kelişemiz. Devoge barter? Yok yok. Bank xosi bo'lib o'radi. Bank bilan shu, buni o'ramiz. Capital Bank xosi bo'lib o'radi. Farq unaqa bersakmi? Bo'lib o'radi. Qaysi bir bank bo'lsa. Qaysi bank bo'lsa bo'lib o'radi. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 123. 123. 2251. 2251. Do'stlar aloqangiz qo'rasizda, akaning ismi Karim aka. Bemalol suhbatlashib, kelishib olaverasizlar mashinada.